Assalomu alaykum, hurmatli Skatto by Life Gym obunachilari. Sizlarni YouTube kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugun sizlar uchun uyingizga mini zal qilishingizga zo'r variantlar tayyorlab qo'yganmiz. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, hammasi bilan tanishtiramiz va albatta birinchi narxi va katta скидка qilingandan keyin скидка narxini aytib o'tamiz. Ko'rsanglar bo'ladi, LGM 800 modelimiz bahaybat AC motor bilan jihozlangan, 150 kilogacha odam ko'taradigan zo'r model, baquvvat, прочный modellarimizdan bittasi. Bu modelimiz 3 ot kuchiga ega, katta tezlanishda 6 va undan yuqoriga ot kuchi balandlashadi. Va keyingi лыжа va velo modellarimiz dizayniga alohida ahamiyat berasizlar. Uylarga moslab, chiroyli ikkalasini qo'yib qo'ysanglar, bir biriga ko'rsatib o'zini chiroyli turadi. Bu modellarimiz ham 150 kilogacha odam ko'taradi, maza qilib ishlatiladi, chunki bular juda плавный ishlaydi. Bulardan tashqari bu setimizga gantel набор qo'shganmiz. O'zini подставка si bor va albatta gantellari bilan 45 kilo, yarmi yarmi 45 kilo, 90 kilo общий. Va LGM 92 modelimiz 50 tadan ortiq ichiga упражнения lar ketgan, мешок lari bor, turnik, брус qilsanglar bo'ladi, o'zini skamyalari bor, o'tirib press qilsanglar bo'ladi yokida gantel ko'tarib har xil joyga ishlasanglar bo'ladi. Bu qizil setimizga saru turnikimizni qo'shganmiz, стенка ni oyoqlari bor, ko'chaga qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi, xohlasanglar uy ichiga qo'ysanglar bo'ladi. Bu joylari bas baland qilsanglar bo'ladi, xohlasanglar o'zinglarga moslaysizlar, xohlasanglar farzandinglarga moslab bersanglar bo'ladi. Undan tashqari oyoq massajyor qo'yganmiz. Bularni hammasidan тренировка qilgandan keyin oyog'inglarni tiqib, mazza qilib changal yozib dam olsanglar bo'ladi. Va albatta platformasiz qanaqa qilib set qilamiz? Ayollarimiz uchun, kelinlar, onalar va ayolingiz uchun zo'r mana shu narsamiz bor. Ko'plar biladi buni, 180 kilogacha odamni ko'taradi, vibratsiya yordamida вес tashlashga yordam beradi. Shu ko'rib turgan barcha setinglarni narxi o'zi 47 million chiqadi. Hammasini bittada uyingizga olib borib yig'ib beramiz, 1 yil garantiyasi bilan, 10 yil servislari bilan. Atiga narxini 41 million 500 ming qilib qo'yganmiz. Ulgurib qolinglar, tovarlarimizni soni cheklangan, tugaguncha shu скидка miz amal qiladi. Ulgurib qolinglar, заказ berish uchun pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi.